Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva 24 kanalini muntazam kuzatib borayotgan ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Xudo xohlasa bugun Chust dehqon bozoriga yetib keldik, hayvon bozoriga. Mana shu yerda xunojinlardan boshladik, akalar. Mana shu xunojimcha bor ekan, bo'ylari bir 85 atrofida. Mana kalla boshlari, oyoq qo'llari yaxshi holatda turibdi. Mana orqa boshlari. Jiyan, nechi pul deyapsan buni? 7,5 million. Qani? Qalaysan? Savdosi bo'ldimi? 61 beryapti. 6 million 100 ming berilyapti bozor. 6 million 100 ga berganing yo'q. Qo'shsa berasanmi? 6,5 bo'lsa beraman. 6,5 ga beraverasan, ha? O'tib bermaysanmi? Shishab ketib beraman. Bo'ldi, dadang nima, o'zing nima nomeringda ayt, telefon qilsa o'tib berasan. Bugun sotilib ketadi. Sotilib ketadimi? Ha, bo'ldi. Yo'q, hozir bozoringni bersin. Akalar, mana 6,5 o'tib berar ekan ozgina. 61 bo'lyapti ekan narxi. Aka, bu nechi pul, tog'a? Bu 8 million. 8 million. Savdosi qancha bo'ldi? 8 million narx aytilyapti ekan, akalar. 6 million so'm savdosi bo'libdi mana. Bo'ldi. Bo'ylari bir 80 atrofida, akalar. Mana bu yerda mana bu yerda ham bor ekan mana. Bu ham o'sha 80-85 atrofida bo'ylari. Bu nechi pul deyapsiz, tog'a? Yine en açaç ence bidas. Ako, açaç men bidas. O'zi men bozor aka daromdomdan. Va açinga firoqsan. O'zi biroq dedi firoqdan. Ne? Endi qarashni ham buydan shundan bo'ladi birovga. Shu champir bitta champir qo'ydim, bitta Ne, haftini bomda. Ha, haftini bomda. Sota qoldingiz buni ya? Savdo qilyapsizmi? Assalomu alaykum. Mana ishdan qolmang, molni nima? Egasi yo'q deydi. Bo'ldi. Nechi puldan, aka, bular? 10 milliondan ekan bor ekan, akalar. Bo'ylari 90 plyus ekan, 95 paralab qolsa kerak. Chorva 24, aka. Chorva 24. Mana kalla boshlari. Savdosi bo'ldimi, aka? 15 jupiga. Jupiga 15 qilishyapti, berganingiz yo'q. Qolsa qo'shsa berishasiz, qo'shsa berishasiz. Kelishasiz. Bo'ldi. Nomerni qoldiraymi, aka? Sotilib ketadi. Sotilib ketadi, deb qolsa. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Mana bu yerda mana bunday variantlari ham bor ekan, akalar, mana. Tozada bular. Aka, nechi pul deyapsiz? Undan 20 deyapmiz. Undan 20. Savdosi bo'ldimi? 16 bo'ldi. 16 jupiga 8 dan. Jupiga 16 million savdosi bo'libdi, akalar, mana. Holatlar. Ha, o'tqulari ham. Undan deyapman. Oq tumshuq, oq quloqlar. Akalar, yuraverasizlar. Aka, nomer qoldiraymi, sotilib ketadimi? Ketadi, bozoringiz bersin, aka. Akalar, mana shu yerda mana bu yaxshilar chiroylilardan xohlasa qo'ldan kelgancha ortib boryapmiz. Bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring yaxshi bo'ladi. Go'shtdan qaytarib turibman. Tog'a, nechi pul bular? Bo'pti. 16 ga bermas. Jupiga 16 bo'libdi, akalar, savdosi, lekin berishmabdi. 8 dan. O'sha bir 90 plyusdagi buzovlar sredniy 8 dan ekanda narxlari. Bir mashadan ola parodasidan ham bor ekan, gibrid ekan. Qiziqqanlarga. Mana orqa boshlari. Bo'ylari 90 plyus. Mana kalla holatlari. Tog'a, nechi pul deyapsiz buni? Buni 9 ham bor, ozgina kam bor. 9 ozgina kam bor. Savdosi bo'ldimi? Bo'lyapti. Qancha bo'ldi? 8 million berishyapti. 8 ga bermadik, ha? Ha, akalar 8 millionga berishmabdi. Xudo xohlasa qo'shqonga berar ekansiz. Beraman, sotaman. Bo'ldi. Nima qoldiraymi tog'a? Nomer qoldiravering. Ayting. 97lik. 97lik. 426 426 24 71. 24 71 ga aloqaga chiqishadi tog'a. Xudo xohlasa dastlabkasini qilib berasizmi? Qilib beraman. Bozor. Tagi serapa. Uyga bor. Xudo xohlasa telefon qilsa video qilib tashlab berasiz. Tashlab beraveraman. Bo'ldi. Mana savdosi bo'lib turibdi ekan akalar. Akamiz keldi. Kunga. Tog'a bu olasi nech pul? Olasi nech pul? 9. Mana 9 million kami bor ekan akalar. Oyoq qo'llari mana. Qo'ylari 95 qoralab qoladi. Tog'a bermaganingiz bo'ldimi? 8 ga bermadingiz-a? Mana akalar 8 millionga berishyapti. Akalar, xudo xohlasa arzimagan mehnatimizni bitta like bilan qadrlab qo'ysalaring yaxshi bo'ladi. Endi novvoslardan ko'rsatamiz aka. Xunojin, mayda xunojinlar ko'rsatdik. Qo'ldan kelgancha mana. Tog'a nech pul bular? 25. Jupiga 25 ekan akalar mana. Bo'ylari 1 metrga yetib qoladi. Savdosi bo'ldimi aka? 23,5 gacha so'rayapmiz. 23,5 gacha savdosi bo'lib turibdi ekan akalar. Mana qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Nomer qoldiraymi aka? 93lik. 93lik. 406 406 87 87 79. 79 ga aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa kelishtirib berishadi pullarni. Bo'pti aka, bozoringiz bersin. Ha, shu yerda mana shu buzasi ham bor ekan mana. Bu nechi pul ekan aka? 14 million. 14 million so'm ekan mana. Savdosi bo'ldimi? 2,5 million beryapti. 12,5 million so'mga berishmabdi mana akalar. Bo'ylari bitsa ekan birga yaqin bo'lsa kerak. Nomer qoldiraymi aka, sotilib ketadi. Ayting. 94lik. 94lik. 458 458 61 64. 61 64 ga aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa chiroyli qilib pullarni kelishtirib berishadi. Bo'pti aka, bozoringiz bersin. Tog'a bu shved nech pul ekan? 16 million so'm kam bor ekan akalar. Ha. Shved. Bo'ylari 1 metr plyus. Savdosi qanaqa bo'ldi aka? 14 million so'm savdosi bo'libdi akalar, lekin berishmabdi. Xudo xohlasa aloqaga chiqsang, qo'shsalang berib yuborishadi. Nomer qoldiraymi tog'a? Yo'q, sotib beraman. Sotilib ketadi. Bozoringiz bersin. Bozor qancha? Akalar mana bu yerda bo'ydoq variantlardan bor ekan mana. Mol bilan molni farqi bor. Mol bilan molni solishtirib bo'lmaydi. Bo'laver aka. Mana bo'ylari 1 metr plyus chiqaveradi. Nech pul deyapsiz aka? 15 million kami bor. Savdosi bo'ldimi? Ha, 12 qilyapti. 12 million so'm savdosi bo'lib turibdi akalar. Xohlasa qo'shqonga berar ekansiz. Beramiz xudo xohlasa. Bo'ldi, nomerni aytingchi. Sotib yuboramiz bugun. Sotilib ketadi. Ha, sotilib ketsin. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Biz turamiz. Akalar sotilib ketadi deyishyapti. Har doim qiyin bo'lib turibdi ekan. Akalar bozorda ko'rgan bo'lsalaring, mayda novvoschilar kam. Iloji boricha qo'ldan kelgancha yoritib olyapmiz. Arzimagan mehnatimizni bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring, xohlasa yaxshi bo'lardi. Keyin kanalda yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachani bosib qo'yinglar. Xohlasa yangi videolar chiqqanda birinchilardan bo'lib boradi. Video olganda sotganda yetib boradi birinchilardan bo'lib. Akalar mana shu yerdan Obunachilaringizga ko'chatlar bor. Maxsus ikkita udori bor. Bo'ldi. Gibrid variantida. Bo'ldi aka. Mol qolishmasa ham bitta like bossa bo'ldi. Bo'ldi aka. Like bossa arziydigan mollar. Narxi ham bitta yorincha aka qo'yishdi. Mana gibridligiga tortishganim oq shox, oq tumshuq, oq tuyoq. O'ta kuchli narsa. Gibrid Haligi narsa, ha. rangi sariq bo'lsa, semental, peshonasi oq bo'lsa, gibrid deyilmaydi. Ha? Bumi? Buni manzilini Qanchadan deyapsiz? Tagi o'ni To'raqo'rg'on Katta Qurama qishlog'ini mol. Mesni mol. 17 million so'mdan kami bor. Nurullo o'zni obunachilaridan chiqdim desa, ikkoviga 500 ming o'tib beraman. Bo'ldi. Yana kamitib beraman. 500 dan o'tib bering, xohlasa telefon qilishadi. 500. Dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab marasa qilamiz. Bo'ldi. Akalar mana, xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Narxlarda xohlasa kelishinglar, chiroyli qilib. Kanalingizdan chiqsa, gapsiz yo'q. Like bossa bo'ldi. Bo'ldi aka, xohlasa aloqaga chiqishadi, faqat Ularni ham ko'ringda, parodasi ham yelkani ko'rib turibsiz, xudo xohlasa kuchli narsalar. Mollarga gap so'z yo'q aka. Cho'tka aka. Chaynab turibsiz, mollar o'ta sog'lom. Nomerni aytingchi. Nomerni albatta aytamiz, 93-li. O'zi Ha. 263 27 67. Obunachilaringiz ham o'z nomerni eshitgan tanisa kerak. Bo'ldi, Sifatli ishqibozlaridir. O'zi aka eng sifatlisi chiqaryapsiz xolos, bozor bo'yicha. Tagi o'nni serab uyda. Bo'ldi. Bozorga qarab maniga. Manili stekidan olib chiqdim. Xudo xohlasa telefon qilsa xohlaganini topib beraverasiz, sementalmi? Ha, sementallardan ham bor. Aloqa chiqishyapti. Bo'ldi aka, xudo xohlasa mana nomerlar aytildi. Aloqaga chiqaverasizlar. Kelishtirib berishadi chiroyli qilib. Akalar shunday qilib videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.